Dünya armon bo'lsa bo'lsin, cennet armon bo'lmasin. Dünya ko'z yosh to'ksa to'ksin, onajonimni ko'zlar yosh to'kmasin. Avvalambor assalomu alaykum. Mehrli dunyoda mehr bilan boqayotgan aziz obunachilar. Bugun Katta Qo'rg'on bu mening onam loyihasi ijodkorlari yana bir bor Fayzi ishga bel bog'ladilar. Bugun Fayzi xonadonining farishtasi Izzat onam 78 yoshlik tavallud hamda shukrona onlari. Bugun farzandlar onajonim meni jannatim deb ushbu e'zoz ehtiromga qur o'ldirar. Aziz bizni kuzatishda davom eting. Eng go'zal lavhalar bizdadir. uzkids.net taqdim etadi. Molu davlatni topkaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi. Ring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshoning topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim?